Zerikib qolmadinglarmi? 400 mingga велик kerak emasmi? 100 minggachi olinglar. Mana eshiklarimiz, yog'och eshiklarimiz bor 200 mingdan. Mana ikki tabaqali eshik bor, ana uni ham 200 mingga beramiz sizga. Mana tepadagi sandiq 30 ming, qolganlari 90 mingdan beraveramiz. Olinglar. Mana katta rom kerak emasmi? Tovuqxona, povuqxona yasab yuborishga kerak emasmi? 100 mingga beraveramiz o'tinni puliga. Mana shkaflar 100 mingdan beramiz. Mana yana полка li shkaf, o't bo'tini zatvorlar 100 mingdan mana. Mana divanlar 100 mingdan beraveramiz. Mana bitta стенка niki bor. Oldingi eski стенка niki. Bitta seksiyasini 100 mingdan beraveramiz. Olib ketinglar. Mana yana sandiq. Mana anaqa nima, стяжка emas, ana shuvoq qiladi-yu, shuvoqchi akalarimiz. Olinglar, mana 500 mingga beraveramiz. Mana bunaqa eshiklar, mana lombozga, o'tga, bo'tga tashlash kerak emas, mana 20 ming, 30 mingdan donasini beraveramiz. Mana bunaqa полка lar mana 50 mingdan beraveramiz. Mana dumaloq stolimiz bor, mana 100 mingga beraveramiz. Dumaloq stolimiz. Mana bunaqa divanchalar 50 mingdan beraveramiz. Mana bu kimdir arava yasab yuboraman desa tepasiga. Mana 3 ta g'ildiragi bor, tepasiga bitta лист qo'yib yuboradi, mana 200 mingga beraveramiz. Mana ustiga temir tashlaysizlar, bitta arava bo'ladi. 200 mingga beraveramiz. Bunaqa narsalar ko'p, olib ketaverasizlar. Mana yana bitta kreslo. Keyin mana bunaqa 60 ga 60 mi, 40 ga 50 mi, shunaqa taxtadan, reykadan yasalgan bannerchalarimiz bor, mana. Olib ketinglar. Buni 3000 so'mdan donasini beraveramiz. 2,5 mingdan donasini beraveramiz. Bu narsaga ishlatsa bo'ladi desanglar. Счёт lar hamma joy навес qilishimiz kerak. Tez-tez bu yerni bo'shatib, taglarni стяжка qilib, sizlarga yaxshi-yaxshi narsa olib kelamiz, xudo xohlasa. Endi hozir boridan qutulib olaylik. Arzon-arzon qilib beraveramiz. Kelaveringlar. Mana yana гладильный 50 ming so'mga. Российский гладильный lar, bular 100 yil ishlatasizlar. Mana mexanizmlari 50 ming so'mga гладильный lar. Bor bunaqalardan. Kelaverasizlar. Keyin lombos taxtalar kerak bo'lsa, mana lombos taxta ichidan ajratib beramiz. Kelinglar. Temir eshiklar bor 5-6 ta. Narsalar juda ko'p. Endi sekin порядок ka qo'yamiz, xudo xohlasa. Hech ulgurib bo'lmayapti. Mana buni ham olib ketinglar 100 mingga. Keyin mana bunaqa, mana buni 500 ming turar ekan, mebelchi akalarimiz biladi, ishlatilmagan, katta ishlatilmagan, размер larini biladi. 300 mingga beraveramiz buni. Кухонный larga o'lib qoladi. Chumadanimiz bor ekan, chumadan. O, "Ну, погоди" ni multigidagi chumadandan 50 mingga beraveramiz chumadanni ham. Keyin mana bu telefonchi akalar, ya aksessuarchi akalar boru, mana shunaqadan, mana shu ikkita, bir, ikki, mana bunaqasini qo'shib beramiz. Uchalasini 500 mingga olib ketinglar, bo'ldi. Olib ketinglar. Katta shkaflar bor orqada, купейный. Xullas, narsalar ko'p, kelaverasizlar.